Assalomu alaykum. Insoniyat tarixida bir badbaxt odam yashab o'tganki, u Rasulullohning yuziga tuflagan. Odamzotning eng pokizasi bo'lgan kishining yelkasiga najosatlarni tashlagan. Bunday misli ko'rilmagan jinoyat sabab u haqida Assalomu alaykum. Insoniyat tarixida bir badbaxt odam yashab o'tganki, u Rasulullohning yuziga tuflagan. Odamzotning eng pokizasi bo'lgan kishining yelkasiga najosatlarni tashlagan. Bunday misli ko'rilmagan jinoyat sabab u haqida samodan oyatlar nozil bo'lgan. Unga Alloh va Rasuli urush e'lon qilgan. Butun odamlar ko'z o'ngida Rasululloh alayhissalomning muborak yuzlariga tupurib, bu ishi bilan faxrlangan. Bu la'natining oxiri juda dahshatli bo'lib yakun topdi. Uqba ibn Abi Muayt Quraysh savdogari va zodagonlaridan. Qo'lochiqligi bilan mashhur. Uqba payg'ambar alayhissalomni hali payg'ambar bo'lmay turib, ko'pchilik kabi qattiq hurmat qilardi. U zotni tez-tez ziyofatlarga chaqirib turardi. Uqba ibn Abi Muayt qachon tijorat uchun safar qilib, u yerdan foyda bilan qaytsa, makkalik yaqinlari uchun dasturxon yozib, mehmondorchilik uyushtirardi. U kunlarning birida odatiga ko'ra tijoratdan qaytib kelib, ziyofat dasturxonini yozdi. Bu paytda payg'ambar alayhissalomga risolat kelib bo'lgan, Makka mushriklari u zotni qattiq kamsitayotgan edi. Uqba ibn Abi Muayt yozgan dasturxoniga taklif qilinganlar ichida payg'ambar alayhissalom ham bor edi. Dasturxonga taomlar tortildi, ammo Rasululloh yemadi. Uqba u zotni har qancha zo'rlamasin, ovqatni yemadi. Rasululloh fursatdan foydalanmoqchi edi. Ya'ni arablar odatiga ko'ra kelgan mehmon uning ovqatidan yemay chiqib ketishi juda katta uyat sanalardi. Uqbadek sharafli kishi bunday so'z tarqalishini xohlamaydi. Bir necha bor payg'ambar alayhissalomga ovqatdan yeyishni taklif qilmasin, foydasi bo'lmadi. Rasulullohning sharti bitta. Kalimani aytmaguningcha ovqatingdan totmayman ham. Bir og'iz gap-ku deyishingiz mumkin, ammo ular o'sha bir og'iz gapga keyin javob berish kerak edi. Rasululloh aynan shuning uchun unga kalimani ayttirib olishni xohladi. Bunga o'xshash voqea Hamza radhiyallohu anhu bilan sodir bo'lgani haqida eshitgansiz. Quraysh sayyidi va zodagoni Uqba ibn Abi Muayt agar musulmon bo'lsa katta yutuq bo'ladi. U qildi, bu qildi, foydasi bo'lmagach, ey Muhammad, agar sen aytgan o'sha ikki og'iz kalimani aytsam bo'ldimi? Ha, dedi Rasululloh. Allohdan o'zga iloh yo'q, sen Allohning haq payg'ambarsan, dedi Uqba ibn Abi Muayt. Musulmon bo'ldi. Mana shundan keyin Rasululloh alayhissalom uning ovqatidan yedi va chiqib ketdi. Sho'ri qurigur Uqba. Shu so'zida ozgina sobit tursa edi, jannatga juda yaqin kelgan edi. Ammo ming afsus. Hidoyatni Alloh o'zi xohlagan bandaga beradi. Bir necha kun o'tdi, Makka da gap so'z tarqaldi. Quraysh aslzodasi Uqba dinini